dunyoni ranglar va manzaralar emas ovoz va tasavvur ko'zi bilan ko'rish his qilish bu ko'zi ojiz insonlarning taqdiriga bitilgan haqiqatdir hayot manzaralarini ko'ra olmasdan his eta oladigan bilish va o'rganish uchun harakat qiladigan insonlarga imkoniyat yaratish esa har kimning ham qo'lidan kelavermaydi ko'zi ojiz va zaif ko'ruvchi bolalarga ta'lim va tarbiya berish uchun guliston tumanida tashkil etilayotgan nurli zamin maktab internatining bo'lajak o'quvchilariga barcha shart sharoitlar yaratib berilmoqda eng muhimi ta'lim berishda innovatsion texnologiya va ixtirolarga e'tibor qaratilmoqda hozir e'tiboringizga havola etiladigan lavha mazkur ta'lim muassasasi haqida emas balki bu yerda tahsil oluvchi o'quvchilarga geografiya fanidan saboq berishda qo'l keladigan innovatsion xaritaning keltirilgani xususida muxbirimiz mag'firat xudoyberdiyeva mavzuni davom ettiradi mavlonbek ahmadjonov namangan viloyatining chortoq tumanidan bo'lib sirdaryoga o'z loyihasini taqdim etish uchun keldi ya'ni 23 yoshli ixtirochi o'z yaratgan innovatsion xaritani gulistondagi ko'zi ojiz va zaif ko'ruvchi bolalar maktab internatiga sovg'a qildi xo'sh mazkur innovatsion relfli xaritani yaratishga nima sabab bo'ldi markaziy qismi qirg'izistonga shimoliy va g'arbiy tizmada bu loyiha asosan ko'z ozlar uchun innovatsion relefli xarita yaratishni o'z ichiga oladi onamni otalari ko'zlari ojiz bo'lgan o'zlari ko'zlari ojizlar jamiyatida ishlaganlar mana shu ular bilan birga borib o'quvchilarni ko'rganmiz ularning hayotini o'rganganmiz. mana shunaqa loyihani yaratish hoyis o'shanda yoshlikdan paydo bo'lgan ushbu loyihani amalga oshirish uchun bizda juda ham yaxshi imkoniyat paydo bo'ldi innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan o'tkazilgan bo'lajak olim tanloviga loyihani kirgizdik ushbu loyihamiz 98 million so'm bilan moliyalashtirildi namangan davlat universitetining geografiya yo'nalishi 4 bosqich talabasi bo'lgan mavlonbek bugun o'z loyihasini taqdim etishdan xursand ya'ni birinchi ish mana xaritani to'liq yoqib olamiz yoqib olgandan so'ng xaritani yonida mana ovoz balanlari pasla pauza ya'ni to'xtatib turish tugmachalari bor <laughs> har bitta hududga o'n bitta hududga jami tugmachalar o'rnatib chiqilgan mana shu tugmachalar orqali tugmachani bosish orqali o'sha hudud haqida ma'lumotlarni olish mumkin hamda xaritani mana bu pastki qismiga tugmachalarni umumiy ro'yxati biray alifbosida keltirib o'tilgan birayl arifbosida o'quvchi qaysi hudud haqida gapirishi yoki ko'rishi kerak bo'lsa birayl arif bosda nechinchi raqamda turganligini aniqlaydi va o'sha hudud tugmachasini bosadi eng muhimi <imitation> ilmiy rahbar bilan hamkorlikda innovatsiya yo'nalishida g'oyasini amalga oshira olgan yosh ixtirochi bu xaritani o'z qo'llari bilan yasay oladi siz tasvirda ko'rib turgan va biz bugun sizga tanishtirgan ushbu xaritani boshqa xaritalardan farqli jihati unda yozuvlar yo'q chunki ko'zojiz o'quvchilarga ixtisoslashgan mazkur innovatsion innovatsioni xaritadan faqatgina ko'zojizlar ojizlar maktabda tahsil oluvchi o'quvchilar va aynan shu maktabda dars beruvchi o'qituvchilar foydalanadi xoloseng mazkur xaritani tayyorlash uchun muallifga bir hafta vaqt kerak bo'ladi rejaga asosan esa respublika miqyosida bir yuz o'n sakkizta mana shunday xaritalar ishlab chiqarilishi ko'zda tutilyapti shu zaylda mavlonbekning ixtirosi amalga ko'chmoqda dastlabki manzil sirdaryo bo'lgan bo'lsa respublika miqyosida mazkur xaritaning ommalashishi rejalashtirilmoqda demak endilikda ko'zi ojiz o'quvchilar ham mazkur ixtiro sabab vatanimiz xaritasini o'rganish imkoniga ega bo'ladi bu kun mahfirat xudoyberdiyeva alisher usmonov sirdaryo